Bismillah. Assalomu alaykum, ahli jamoa. Inshaalloh холодильник larimizni bitirib oldik. Bu холодильник larimizda har qanday meva sabzavotlarni saqlasa bo'ladi. Inshaalloh Alloh qodir qilganicha yaxshi saqlab berishga harakat qilamiz. Manzilimiz Yangi Novqat, Soyguzar. Bemalol shu telefon raqamlariga murojaat qilsalaring bo'ladi. Pullarini kelishtirib beramiz inshaalloh. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Meva sabzavotlarni saqlasa bo'ladi. Inshaalloh Alloh qodir qilganicha yaxshi saqlab berishga harakat qilamiz. Manzilimiz Yangi Novqat, Soyguzar. Bemalol shu telefon raqamlariga murojaat qilsalaring bo'ladi. Pullarini kelishtirib beramiz inshaalloh. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin.